وخير كتبه الصغار ما سمي بالورقات للإمام الحرمي. وقد سئلت مدة في نظمه مسهلا لحفظه وفهمه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أصلح لنا نياتنا وذرياتنا وأحسن ختامنا يا أرحم الراحمين. أما بعد، شرح الورقات كتابنا درس مزلمة الترمس نوبة تاقي موزو نسخ موزو سيكن على إمام جويني رحمه الله تدلركي. وأما النسخ فمعناه لغة الإزالة، نسخنا لغة تاقي معناسة الإزالة كتكزش. يقال نسخت الشمس الظلة، قياش صايان كتكزده أي أزالته. وقيل معناه النقل، يعني برمعناس نقل نسان كترش. من قولهم نسخت ما في هذا الكتاب أي نقلته، كتاب تاجين أرسل الناس قلدم لجان كترم نقل قلدم لجان. وحده عند اصطلاح تاج تعريفه، والخطاب الدال على رفع الحكم الثابت بالخطاب المتقدم على وجه لولاه لكان ثابتا مع تراخيه عنه. نسخنا حد تعريفه aldingi xitob bilan sobit bo'lgan hukmni bekor qilishga dalolat qiluvchi xitob. Rafa ko'tarishga yoki bekor qilinishiga dalolat qiluvchi xitob. Ala vachin shunday tarzdaki, laulahu agar o'sha xitob bo'lmaganda lakana sabitan u avvalgi hukm sobit bo'lgan bo'lardi. Ma'a tarohihi anhu degani, ya'ni bu dalolat qiluvchi xitob avvalgi xitobdan kechikib kelgan bo'lishi kerak demoqchi edi. Ma'a tarohihi anhu degani ikkinchi xitob, keyin oldingi mutaqaddim xitob mutaqaddimdan keyin kelgan bo'lishi kerak. An-naskhu fil lughati yutlaqu ala ma'nayn. Sharh aytadiki, an-naskhni lug'atda demak ikki xil ma'nosi bor ekan. Birinchisi rufu va izala, yuqalu nasakhati ash-shamsu dhilla ay azalathu, va nasakhati ar-rihu al-athara. Shamol izlarni ketkazdi, o'chirdi degani. Azalat ya'ni o'chirib yubordi, ketkazdi degani. Qolallohu ta'ala fa yansakhu Allahu ma yulqi ash-shayton. Shayton tashagan narsani Alloh taolo ketkazadi. An-naqlu ikkinchisi naql ma'nosi. Nasakhtu ma fil kitab ay naqaltuhu ma'a baqa'il asl. Ma'baqa'il asl degani, ya'ni bir kitobdan naql qilsangiz, kitobdagi narsa turaveradi. Siz kitobdagi ma'lumotni boshqa qog'ozga ko'chirsangiz, ma'lumotni ko'chirdingiz-ku, lekin ma'baqa'il asl asl qolaveradi. Naql qilinganda asl qolaveradi. Li'anna ma fil kitab lam yunqal haqiqatan. Demak, kitobdagi narsani o'zi ko'chirilib, bu kitobdagi siyohlar ko'chirilib bunga o'tib o'tmadi, u qoldi. Undagi narsa keyin baqa ko'chirib yozildi degani. Qala ta'ala inna kunna nastansikhu ma kuntum ta'malun. Qawluhu bu yerda nastansikhu o'sha nasx qilib yozish ma'nosida deyapti. Nusxa. Nusxa qilib yozish. Qawluhu wa hadduhu wal khitabu dallu ala raf'i al-hukmi ila akhirih. Hadduhu ay ma'nahu al-istilahi wa hadha ta'rif an-nasikh wa huwa al-khitab dall. Azi hadduhu deb nasxni ta'rifini aytayotgandi. Uni xitob deb ta'rif qilyapti. An-naskhu huwa al-khitab deyapti. Nasx mastar bu. Mastarni xitob deb ta'rif beryapti. Aslida xitob bu nasikh. Hada ta'rifun nasikh. Shuning uchun kitobda keltirilgan ta'rif nasikhni ta'rifi desak to'g'riroq bo'ladi. Nasxni emas, nasikhni ta'rifi. Va huwa al-khitob. La ta'rifun nasx alladhi huwa raf'u al-hukm. Ammo nasx bo'lsa u mastar. Hukmni bekor qilinishi yoki lafzni bekor qilinishi, ko'tarilishi nasx deyiladi. Lekin yu'xadu minhu ta'rifun nasx. Lekin mana shu nasikhni ta'rifidan nasxni ta'rifi olinadi. Li'annahu yalzamu min kawni an-nasikh huwa al-khitab ad-dal ala ar-raf'. Chunki nasikhni ta'rifida raf'ga dalolat qiluvchi, ya'ni hukmni bekor qilinishiga dalolat qiluvchi xitob deyishdan an yakuna madlulul khitob huwa an-nasikh. Endi shu xitob dalolat qilgan narsa nima bo'ladi? Nasx bo'ladi. Ya'ni xitob nasikh bo'lyapti, lekin xitob dalolat qilgan narsa bu nasx bo'ladi. Huwa an-nasikh alladhi huwa raf'u al-hukm, hukmni ko'tarish. Far-rafi'u huwa al-khitob, demak hukmni ko'taruvchi narsa bu xitob, bekor qiluvchi narsa bu xitob. O'sha bekor qilish esa hukmni ko'tarish, bekor qilish esa huwa an-nasikh, nasx bo'ladi. Fa huma mutalazimani, ikkalasi bir-biriga bog'liq. Izla raf'a illa bi-khitob, chunki hukmni bekor bo'lishi uchun xitob shart. Xitobsiz hukm bekor bo'lmaydi. Demak, hukmni bekor qilinishi oldingi xitob bilan sobit bo'lgan hukmni bekor qilinishi bu nasx, lekin shunga dalolat qiluvchi xitob bilan bo'ladi.
bekor qilinishiga dalolat qiluvchi xitob bu nasix deyiladi. Demak, nasixni ta'rifidan nasxni ta'rifi ham kelib chiqadi o'z-o'zidan, chunki bir-biriga mutalozim narsa. Qawluhu al-khitob al-murodu bihi al-kitob va sunna. Ya'ni al-khitob ad-dal dedi. Demak, dalolat qiluvchi xitob deganda kitob sunnat nazarda tutilyapti. Fa nasixu huwa al-kitob aw as-sunna. Demak, nasx qiluvchi bu faqat kitob yoki sunnat bo'ladi. Wala nasxu bil ijma' wala al-qiyas dalillarining orasida na ijma na qiyos bilan nasx qilinmaydi. Amma al-ijma' fa li annahu la yan'aqidu illa ba'da wafatihi sallallohu alayhi wa sallam. Chunki ijma' Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan keyin bog'lanadi. Va ba'da wafatihi la yumkinu an-nasx. Rasululloh vafotlaridan keyin esa nasx qilinish mumkin emas. Hamma hukm sobit bo'lgan, mansux bo'ladigan hukmlar mansux bo'lib, sobit bo'ladigan hukmlar sobit bo'lib, hamma narsa qaror topib bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hayotlarida yo'q. Demak, ijmo bilan nasx bo'lmaydi. Li'annahu tashri', chunki nasx ham tashri'. Rasulullohning hayotlari bilan tashri' tugadi bo'ldi. Shariatni bayon qilish nimasi tugagan bo'ladi. Vaqt. Aynama yaqa'un nasxu bi mustanadil ijma'. Mabodo mana shu narsa ijmo bilan nasx qilingan desa, ijmoni o'zi nasx qilgan bo'lmaydi. Ijmo tayangan dalil nasx qilgan bo'ladi. Ijmo, ya'ni ijmo dalilsiz ijmo bo'lmaydi. Ulamolar ijmo qilgan paytda bir dalilga suyanadi, o'sha ijmo suyangan dalil nasx qilgan bo'ladi. Ammo qiyos, li anna an-nass muqaddamun alayh, nima uchun qiyos nasx qilmaydi? Chunki nas qiyosdan muqaddam qo'yiladi. Wala yusaru ilayhi illa 'inda 'adami an-nass. Qiyosga nas bo'lmaganda qiyos dalil qilinadi. Nasxda bir-biriga ta'arud, qarama-qarshilik bo'lishi kerak-da. Bir isbot qilinayotgan hukmni bir inkor qilib tursa, ha bu buni nasx qilibdi deysiz. Xitob kelib turib, kitob sunnatga bir narsani isbot qilib tursa, qiyos yo buni joiz emas deb tursa, qiyos bilan buni nasx qildi demaysiz-da. Aslo Qur'on sunnatga zid ekan olmaydi, botil qiyos ekan deyiladi. Ya'ni hech qachon qiyos nima qila olmaydi? Zid kelishi mumkin emas. Ya'ni zid kelsa aslo olmaydi o'zi. An-nasixu fil haqiqatihi wallohu ta'ala. Haqiqiy nasx Alloh. Hukmni nozil qiluvchi ham, o'sha nozil qilgan hukmni bekor qilib nasx qiluvchi ham aslida Alloh. Va yutlaqu ala an-nass an-nasikh. Va nasx qiluvchi nasga ham nasikh deyiladi. O'sha al-khitob ad-dal dedik-ku. Hukmni bekor qilishga dalolat qiluvchi xitob, kitob sunnatdagi oyatni, hadisni o'ziga ham nasikh deyiladi, Alloh taologa ham nasikh deyiladi. Buni nasx qilgan Alloh deb aslida Allohga ishlatiladi. Ya'ni Alloh taolo haqiqiy nasikh va Alloh. Lekin nasx qiluvchi dalilga ham nasikh deyiladi. Fa yuqalu hadhihi al-aya nasikhatun likadha, bu oyat falon oyatni nasx qildi deb nasx so'zi oyatga ham ishlatiladi. Endi odatda dalillarda shu nimaga nisbatan ishlatiladi? Mana shu ikkinchi ma'noda ishlatiladi. Usulda, boshqada. Lekin haqiqiy nasx o'sha oyatni tushirgan Alloh taolo yoki Rasulullohning hadislari nasx qilayotgan bo'lsa ham, ba'zi vahiydan olib gapirilgan bo'ladi. Haqiqiy nasx va bu Alloh taolo bo'ladi. قوله الدال على رفع الحكم المراد برفع الحكم demak hukmni bekor qilinishiga dalolat qiluvchi xitob deyapti. Bu yerda hukmni bekor qilinishidan murod tag'yiruhu o'zgartirish deyapti. Hukmni o'zgarishi, oldingi hukmni o'zgarishiga dalolat qiluvchi xitob degani. Nimadan nimaga o'zgaradi? Min ijabin ila ibaha. Oldingi hukm ijob bo'lsa, keyingi xitob uni mojib emas muboh ekan deb hukmni vojiblikdan mubohga o'zgartirish ham nima ekan? Nasx deyiladi. Kanasxi sadaqati inda munajati rasul sallallohu alayhi vasallam. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan munojat, ya'ni gaplashishdan oldin sadaqa, sadaqa qilish mansux bo'lgani kabi deyapti. Oldin vojib bo'lgan sadaqa qilish, keyin muboh bo'lgan deyapti. Vojiblikdan mubohlikka o'zgargan deyapti. Kamasayati inshaalloh tav min ibahatin ila tahrim, yoki mubohlikdan haromlikka o'zgarish mumkin nasx bilan. Kanasxi ibahatil khamri al-mansusi alayhi fi qawlihi ta'ala tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana wa ghayri zalik. Ya'ni ba'zi ulamolar mana shu oyatdan undan mas qiladigan ichimlik olasizlar deb, demak bu mas qiladigan ichimlik aroq boshida shu nasx bilan muboh desa, ba'zilar yo alal bara al-asliya muboh dedi. Bu oyatdan aroq harom deyil, mubohligi kelib chiqmaydi-yu, ayni mubohligi olinmaydi-yu, lekin haromligi dalil kelmaganligi uchun baroil asliya sababli harom edi, muboh edi, keyin oyat kelib buni nima deydi, harom qildi deydi. Ammo bu oyat bilan muboh bo'ldi desak, keyin dalillar keldi desak, bu endi nasx bo'ldi deyiladi, o'sha mubohlikdan haromlikka nasx qilindi deyiladi. Faqat yakunu an-nasx bi raf'il lafzi ayda kama sayzkuruhu al-musannif. Nasx gohida lafzni bekor qilish bilan ham nasx bo'ladi, muallif o'zlari zikr qiladi hali buni.
وإنما اقتصر على نسخ الحكم لأنه هو الغالب. Gohida faqat hukmni o'zi emas, lafzan bekor qilinishi mumkin ekanligi, unda hukm dedi. Al-xitob ad-dal ala rafil hukm dedi, ala rafil lafz demadi. Hukmni bekor qilinishiga dalolat qiluvchi hukm xitob dedi. Lafzni deb aytmadi, chunki g'oliban hukm nasx qilinadi. Lafz qolib, hukm nasx qilinishi g'olib. Lekin lafzni o'zi ham nima bo'lishi mumkin? Nasx qilinishi mumkin. Hali misol keladi, faqat g'olib hukm mansux nasx qilganligi uchun hukmni aytdi debdi. As-sabit bil xitob il mutaqaddim degani o'sha bekor bo'layotgan hukm nima bilan sobit bo'lgan? Oldingi xitob bilan sobit bo'lgan. Shu o'zgartirilayotgan hukm ham oldin boshqa oyat, boshqa hadis bilan sobit bo'lgan bo'lishi kerak. Keyin uni boshqa oyat, hadis kelib turib o'zgartirilayotgan bo'lishi kerak. Hada sifatun lil hukm il mansux. Demak, mansuxni sifati bu. Demak, ta'rifda e'tibor bering. Huval xitob ad-dal ala rafi il hukm. الثابت بالخطاب المتقدم دقنا الثابت بالخطاب المتقدم بو حكم جا مش منسوخ ولكن حكم جا صفات بليبت صفات بليبت كانك حكم دسا الدينج خطاب بلا صابط بوجان حكم نبي كارق ليبت هذا صفة للمنسوخ بوجان حكم نس صفات بليبت بو قبل الخطاب متعلق بالثابت جار مجرور بالخطاب تاج جار مجرور نما جا ثابت كا متعلق بليبت والمتقدم يعني الدينج oldingi xitob bilan degani ay fil wurudi ila al mukallafin deyapti. Mukallaflarga tushishlik e'tibori bilan mutaqaddim. Fa huwa mutaqaddimun ala al khitobi dalli ala al raf'. Ya'ni oldingi hukmni bekor qilishga dalolat qiluvchi xitobdan mutaqaddim bo'lib kelgan. Mutaqaddim bo'lib kelgan bo'lish kerak deyapti. Ya'ni nima uchun mutaqaddimni fil wurudi ila al mukallafin deyapti? Wallazina yatawaffawna minkum ma yadharun azwajan. Baqarada ikkita yerda kelgan. Birinchisi qaysi? Tarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin va ashra. Bu qaysi? Birinchi kelgan. Ya'ni Qur'onda tartib bo'yicha birinchi kelgan. Shundaymi? Ikkinchi kelganichi? Mata'an ila al-hawla ghayra ikhraj. Bu keyin kelyapti, qarang. Baqara surasida keyingi oyatlarda kelyapti. Lekin qaysi oyat qaysi oyat nasx qilyapti? Ya'ni tur oyat tur oyu 10 kun idda saqlaydi degan oyat 1 yil idda saqlaydi degan oyatni nasx qilyapti. Vaholanki nasix bo'lgan oyat Qur'on tartibida birinchi kelyapti. Mansux keyin kelyapti. Shuning uchun bu yerda mutaqaddim bo'lish kerak degani, ya'ni nozil bo'lish jihatidan mutaqaddim bo'lish kerak. Mata'an ila al-hawli ghayra ikhroj oyati o'zi birinchi nozil bo'lgan. Qur'onni tartibi bo'yicha keyinroq qo'yilgan bo'lsa ham, keyingi oyatga qo'yilgan bo'lsa ham, nozil bo'lish jihatidan birinchi nozil bo'lgan. Yatarabbas bi anfusin arba'ata ashhurin va ashra oyati bu keyin nozil bo'lgan. Demak, o'sha mansux bo'layotgan hukm mutaqaddim bo'lgan xitob bilan sobit bo'lish kerak degani, mutaqaddimligi Qur'on tartibi bo'yicha emas, balki fil wurud ila al mukallafin degan mukallaflarga nozil bo'lish e'tibor bilan birinchi nozil bo'lgan bo'lishi kerak. Agarki Qur'on tartibida mutaaxir bo'lib kelayotgan bo'lsa ham, mana o'sha shu uchun keltiryapti buni mutaqaddim deb ayni نص بلان في الورود إلى المكلفين دب كتابت. وهذا القيد لإخراج رفع الحكم الثابت بالبراءة الأصلية فليس بنسخ ديابت. قطعا نسخ دي لدى خطاب الدال على رفع الحكم الثابت بالخطاب المتقدم دي ده قال دينجي خطاب بلان يعني باش كتش إبرام يتكن ده منسوخ بوليك كان حكم هم قال دينجي خطاب بلان صابت بولش كريك يا قرآن يا سنة بلان صابت بولش كريك mana shu Qur'on sunnat bilan sobit bo'lgan hukmni mutaroxi keyin kelgan bir xitob buni bekor qilish kerak hukmini. Bu lafzini yoki hukmini bekor qilish kerak, shunda nasx deyiladi. Ammo oldingi hukm, bekor qilinayotgan hukm, o'zgartirilayotgan hukm Qur'on sunnat bilan, oldingi xitob bilan emas, baro'al asliya bilan sobit bo'lgan bo'lsa, keyin Qur'on sunnatning oyati kelib u baro'al asliya hukmini o'zgartirsa, bu nasx deyilmaydi. Masalan, misol keltiradi. Zalika anna ibtida'al ibadat fi shar' muzilun li hukm al-baro'al asliya. Masalan, ibtida'al ibadat fi shar' degani birinchi bu ibodatlarni shariat qilinishi. Masalan, roza qachon farz bo'ldi? Madinada hijratning 2-chi yili. Xo'p, 2-chi yilida farz bo'lguncha roza tutish shu 2-chi yilgacha farzmidi? Yo'q, farz emas edi. Demak, roza tutishdi, Ramazon oyini ro'zasini tutish nima edi desa, baro'al asliya bilan vojib emas edi deyiladi. Vojib emas edi. Xo'p, keyin
O vacib məsligi, vacib eməsligi, فَمَنْ شَهِدَ مِنْكُمْ شَهْرَ فَلْيَسُمْهُ ayəti bilən, buldu bunu mən, o hüküm bekar boldu, vacib məs deyən hüküm bekar boldu, ornəgə vacib, indi vacib bub qaldı. İşə bəral əsliyyə bilən sabit bugən hüküm, bunu vacib məsligi kettik, o ketib ornəgə vacib deyən hüküm keldi. Şunu bəral əsliyyə bilən sabit bugən hüküm ketib, ornəgə vacib deyən hüküm ki gəmbəsə, şunu nəsq deyimiz mi desə, yox deyimiz. Çünki aldıngi hüküm özü xitab bilən sabit bulma gəndi. Xitab bilən sabit bulgan hüküm məsdir. O, bəral əsliyyəyə görə vacib məs deyətudik. Buran bir dəlilgə təyənib, sizlərə ruzu tutuşu vacib məs deyən bir açıq nəmə kemə gəndi. Şunələgə, demək ki, mənə bu, bəral əsliyyə bilən sabit bulgan hükümünü bekar qılınışı nəsq deyilməydi. Demək, Zəlik ənə ibtidai ibadət fi şərə muzirun li hukmi bəral əsliyyə, bəral əsliyyənin hükmünü mə? Və hiyə ədəmü təklif, mükəlləf məsliqə. İşə Ramazanda ruzə tutuşqə mükəlləf məsəkənliqi, ta ikinci ilin hicrət ikinci ilki günçə məsələn. Və ləyzə hədə nəsxan, indi mənə şu, fərz qılınəndən ki, bunu bekar qılınışı, ləyzə hədə nəsxan, bu nəsx məsli, ənəl bəraətə ləm təsvud bi xitabi minə şərə. Çünki bəraət özü, bəraətdən alıngən hüküm xitab bilən sabit bu mu gəndi bu? Xitab bilən sabit bu gən hüküm məsədi. Çünki, məsələn, Əraq, İslamın əvvəlidə mübahmıdır. Mubahmıdır? İslam növəldə mubahıdır. Mubahligi həlkənə thabitən bil-şər'i əv bil-bəra'il əsliyyə? Mənə şu ixtirafli məsələ. İxtirafli məsələ. Tətəxidunə minhə səkəran və rizqan həsənə ayətədə Allah Teala bunu mubahligini əyti yaptı desəyiz, mənə nəs bilən sabit oldu mubahligi, ki haram qılınqə ayət ki, bunu nəs qıldı deyilədi. O mubahlikdən, mubahlikdən haram bir özgərtirildi hüküm deyilədi. Yox, bu ayət onu dəllət qımiydi. Doğru, mubahıdır, qaysı mənada mubahıdır? Çünki haram qılgın ayət yoxdur. Əslədə, hər qan deyilərsə mubah ki, digən mənada onu mubah deyib ki, gəmbəsək, ki, şəriyyət ki, bunu haram qılgın gəmbəsə, aldın halalıdır, mubahıdır, yəni şər'i xitab bilən halalıdır ki, gəlib nəsq qıldı, əslə nəsq qıldı deyilməydi bu. Şəniliyə, yəni, o yəm xtirahlı məsələ. Yəni, bunu bəzi məsələlərdə səmərası buladı, bunu əcrətçidir. Şöyrədə nəsq deyib etəmizmi, etməyimizmi hazır? Nəsq deyilədimi, deyilməyidimi? Bəzi məsələlərdə bunu səmərası buladı. Qavluhu alə vəçhin ləvləhu ləkənə thabitə. Yəni, şun deyil tərzdə ki, əgər şu keyingi xitab bulməgəndə, əvvəlgi hüküm sabit qavla vərərdi. Vəcih deyəni bu yerdə həl mənasıdə, bir mənə həl. Və damiru fi qavlihi ləvləhu yaudu aləl xitabı thəni. Ləvləhu deyəni, ay ləvləl xitabı thəni. İkinci xitab bulməgəndə idi, وَاسْمُ كَانَ هُوَ الْحُكُمْ دِيَبْتِ لَكَانَ نَحْكُمُ حُكُمْ أي حال كونه على وجه لولا ذلك الخطاب يعني الثاني لكان ذلك الحكم مش حكم منسوخ بل كان حكم صابت بولارد اگر بو خطاب بو مكان ده وقوله مع تراخيه عنه انما اخر ده تعريف اخر ده مع تراخيه عنه ديبت اي مضي مده بين الناسخ والمنسوخ ناسخ ولا منسوخ نارس ده Müddət ötkən bölüş kirey. Yəni, mənsux birinci kilib, arada müddət ötüb, ki, nasıq nazil bəgən bölüş kirey. Ki, nasıq ki, əytilgən bölüş kirey. Və hədəl qaydu li ixraci mə idə kənəl xitab əl-thəni qayra mutaraxin. Amma ikinci xitab, keçikib ki, məsə. Bəl kənə muttasilən bil-əvvəl, əvvəlgi xitabkə bağlanıb kisə. Fələ yəkunu nəsxa, bu nəsx deyil miydi? Bəl yəkunu bəyanən, bu bəyan deyilədi. Yəni, xitabın axırı əvvəlini bəyan qılıyabdı deyilədi. Kəşşərti və sifəti və istisna deyibdi. Məsələn, şərt, sıfat, istisnalarım əvvəlgi hükümünü qısmən bekar qıladı. Ləkin, bu cümləni davamı da kegənliyi üçün nəsx deyilməydi. Az misal keltirədi. Məsələn, fəqavlihu tə'alə və lilləhi ələl-nəsi həccül beyt mən istata iləyhi səbilə. Fihi rafu hükmü vücubil həcc ən qeyril müstatiyə deyibdi. Və lilləhi ələl-nəsi həccül beyt. Yəni, nə dedik yəni? Adamlarının zimməsi də Allah üçün Bəytullahına həç qılış var. Bütün adamların zimməsi də deyəbdi mi? Həmə adamlar kirib getdi. Davamı da, mən istata iləyhi səbiyyədə yülgə qadır bu gənlər deyib, qadır bu məgənlər çıxıb getdi. O demək, mənə bu xitab, ikinci xitab, əvvəlgi xitabdan mənə şu, mən istata iləyhi səbiyyədə bu məgəndə idi, həmə adamga qadır busun, bu məsin, barış fərz oqqalardı. Peki, mən istata iləyhi səbiyyədə deyəndən, yülgə qadır məslərgə, vacib məs deyənlərsə kib çıxdı. Yəni, bəzilərgə çəkiləb qoydu. Qoya ki, bu xitab bütün adamlərgə təliqli bugən xitabdır, bəzisini bekar qıldı. Bəzisini deyənimizdə, qadır bu məgənlərgə həc vacib məs ikən deyib,
Go'yoki bekor qildi oyatni oxiri. Mana shu nasx deyilmaydi. Aslida bekor qilinyaptimi desangiz, bekor qilish bor demoqchi. Nima bekor qilinyapti desangiz, o'sha hamma odamlar haj qilish kerak edi deyilyapti oyatni avvalida. Keyin oxirida ulug' qodir bo'lganlarga deyish bilan qodir bo'lmaganlar bekor qilinyapti go'yoki. Hukm ko'tarilyapti, ulardan hukm ko'tarilyapti. Demak, fihi raf'u hukmi wujubil hajj an ghayril mustati'. Qodir bo'lmagan odamdan hajni vojibligi hukmi bekor qilinyapti. Walakinahu laysa bi nasx, lekin buni nasx demaymiz. Nasx demaymiz, li'annahu lam yataraxa anhu. Chunki kechikmayapti. Ya'ni ani sata ilayhi sabila, keyin boshqa oyatda kelmayapti-da, alohida boshqa oyatda kelmayapti. Ayni shu oyatda davomi bo'lib kelyapti. Li'annahu lam yataraxa anhu bal huwa muttasilun bihi. O'zi aslonga tutashib kelyapti. Hakada qala ba'du al-usuliyin. Bu endi ba'zi usuliylarning gapi. Va hada fihi nazarun deyapti. Lekin bundan mulohaza bor. Li'anna at-takhsisa bil mukhassis al-muttasili. Chunki مخصص متصل بلان خاصلاش وهو البدل هنا بيردمان استطاع إليه سبيل بدل بليبدي شو بدل بلان ولله على الناس دقان دقي عام لحفظنا بدل بلان خاصلاش ليس رفعا للحكم به أول بحكم بيقار قلش دي الميدة وإنما هو بيان وشون شاكي بيان دي لده أن المخرج غير مراد بالحكم وشت ولله على الناس دان تشخكت كان لر غير مستطيع قادر بوما كان لر o'zi iroda qilinmagan valilla alan nas degan paytda qodir bo'lmagan kishilar iroda qilinmagan ekanligini oyatda davomi bayon qilyapti xolos. Ya'ni hammaga vojibligi iroda qilingan bo'lib, oyat davomi keyin qodir masalan chiqarib olmayapti. O'zi aslo valilla alan nas degan paytda manisata qodir bo'lganlargina nazarda tutilgan ekanligini oyat davomi bayon qilyapti deyiladi. Demak, muhassisotul muttasila shart, sifat, mana istisno bilan muhassisotul muttasila dedik-ku. Bular hukmni bekor qilmaydi. Bular avvalgi om lafzini bayon qiladi. Bayon qiladi. Shuning uchun buni aslo keltirish hojati ham yo'q edi deyapti. Keltirish hojati yo'q edi demoqchi. Chunki aslo bitta raful hukm bo'lmayapti. Bu bayon bo'lyapti. Shuning uchun buni istisno qilib ma'tarohihi anhu deyish hojati yo'q. Va hada ta'rif mutawwal. Xo'p, endi muallif zikr qilgan ta'rifni sharhlab bu ja cho'zvorilgan bu ta'rif deyapti. Cho'zvorilgan. La yalik bil muxtasarot. O'zi kitob muxtasar bo'lsa, muxtasar kitobda nasxning ta'rifi ikki qator bo'lsa. Bo'lmaydi, ikki qator deyarli nasx ta'rifi ikki qatorlik gap aytgan. Ma'ma yalidu alayhi min i'tirodot. Mayli, u cho'zilib ketganligi, ta'rifda uzun bo'lib ketganligi o'zi bitta mulohaza edi. Uni qo'ya turing. Yana boz ustiga deyapti, ma'ma, uni qo'shimcha yana nima? Yalidu alayhi min i'tirodot degan bir qancha e'tirozlar bildirilgan bu ta'rifga. Üçte itiraz sanaydı azı. Birincisi, ennehu arrafen nasihe dunen nesh. Hitab de başladı. Rafel hukum de başlamadı da. Yani mastarını, mastar bilen tarif verme yaptı da, mastarını nasih bilen tarif verip hitab de başladı. Bu bitti itiraz. Ve minha ennehu gayru cami'i. Tarifte şartı tapılma yaptı, cami'i mas de yaptı. Ennehu lem yetku neshe lefzi kemesiyeti. Çünkü lafzni nasx qilishni gapirmadi. Raful hukm dedi-da, raful lafz haqida gapirmadi. Vaholanki nasx raful lafz ham gohida nasxda lafzni bekor qilish ham bo'lishi mumkin. Faqat hukmni bekor qilishda aytdi xolos. Jami' bo'lmay qoldi. Wa minha yana bitta e'tiroz, uchinchi e'tiroz, anna qawluhu ala wajhin ziyada mahd diyapti. Ala wajhin ortiqcha, shuni olib tashlasa ham bo'lardi. Ta'rif nimasi iloji boricha qisqaroq qilish. Ziyada mahd diyapti. Hech qanaqa foydasi yo'q. Olib tashlasangiz ham tarifga futur yetmaydi, deyapti. Shu uchta e'tirozni bildiribdi mabodo imtihonda so'ralsanglar. Faqat zakara al-musannifu imtihon qilsanglar hali. Faqat zakara al-musannifu hada ta'rifa fi kitabihi al-burhan. Qaray, muallifni o'zi Burhan kitobida buni zikr qilib, shu ta'rifni summa zayyafahu deyapti. O'zi botil degan, bu ta'rif botil degan. Va shu e'tirozlarni zikr qilgan, deyapti. ولو قيل في تعريفه عند شارخ وز باشقا تعريفنا ذكر قلب ايتادك شو يخشراق دياب هو رفع حكم دليل شرعي او لفظه بدليل من الكتاب او السنه لكان اوضح واخصر والله اعلم دياب برام بر شرعي دليلين حكمه ياكي لفظنا كتاب السنه دليل بلان بكار قلش نسخ ديلاد شرعي حكم شرعي دليلين hukmi yoki lafzini kitobi sunnatga asoslanib bekor qilish nasx deyiladi desa, shu qisqaroq va tushunarliroq bo'lardi, deyapti.
Aqsamun nesq bi'tibaril mansux. Keyingi mavzu nasxni shu mansuxni e'tibori bilan qismlari. Nasx necha qismga bo'linadi? Nasxni aqsamlari. Lekin qaysi e'tibor bilan mansuxni e'tibori bilan deyapti. Yajuzu nasxur rasmi va baqaul hukm. Rasm deb lafzni aytayapti. Lafz nasx qilinib hukm qolishi mumkin. Va nasxul hukmi va baqaul rasmi hukm nasx qilinib lafz qolishi mumkin. والنسخ الى بدل والى غير بدل بران نرسه نسخ qilib uni badaliga nimadir kelishi mumkin va ila g'ayri badal degani hech qanday badali yo'q bo'lgan holatda ham nasx qilinishi mumkin ya'ni bir narsa mansux bo'lib nasxu ila badal degan bir narsa mansux bo'lib badaliga boshqa narsa boshqa hukm kelishi mumkin va ila g'ayri badal degani bir hukm mansux bo'lib o'rniga boshqa hukm ham kelmasligi ham mumkin bu ham joiz va ila ma huwa aghladu va ila ma huwa akhaf bir hukm nasx qilinib o'rniga og'irroq hukm kelishi ham mumkin va ila ma huwa akhaf nasikh o'rniga kelgan hukm yengilroq hukm bo'lishi ham mumkin deyapti. Shorih aytadiki, "Wal mansukh huwa al-hukm ash-shar'i alladhi intaha bid-dalil al-mutaakhir." Mansukh deb mansukhni ta'rifi nima ekan? Keyingi mutaakhir dalil bilan, keyingi kelgan dalil, ya'ni mutaakhir dalil bilan tugagan shar'iy hukm deyapti. Ya'ni tugagan degani bo'ldi amal qilinmaydigan hukm. Ya'ni keyingi dalilga asoslanib yoki mutaakhir dalilga asoslanib nimaga tugagan deyapmiz desak o'sha mutaakhir dalilga asoslanib bo'ldi bu hukm tugadi bunga amal qilinmaydi deb o'sha xuddi o'xshatish joiz bo'lsa muntaha solahiyya deydi-ku o'sha ya'ni bo'ldi bu hukmga amal qilish nimasi muddat tugadi degani bu hukmga amal qilinmaydi degan ma'noda faqat yusamma ad-dalil al-awwal mansuxan wa huwa al-muradu huna shu avvalgi dalil mansux deyiladi keyingi mutaakhir bo'lgan dalil nasix deyiladi o'sha avvalgi dalil mansux deyiladi va huval murodu huna bu yerda shu nazarda tutilyapti va hada dalil imma qur'an aw sunna deyapti bu dalil yo qur'on bo'ladi yo sunnat bo'ladi ya'ni alladhi intaha bid dalil al mutaakhir deydi-ku mutaakhir dalil bilan u dalil nima bo'ladi yo kitob yo sunnat bo'ladi qawlu huwa yajuzu naskhu rasmi wa baqa' al hukm hada an-naw' al awwal فينسخ اللفظ ويبقى الحكم معمولا به ديت demak birinchi turi mansuxni birinchi hukmi lafzda o'zi mansux bo'lib hukm amal qilingan holatda qolishi hukmga amal qilinaveradi faqat lafz mansux bo'ladi faqat zakar al-amidi an al-ulama muttafiquna ala jawaz naskh ar-rasm dun al-hukm ulamolar ittifoq qilishgan hukm qolib lafzni mansux bo'lish joiz ekanligiga khilafan li ta'ifa shadda min al-mu'tazila faqat kana bu masalada juda ham ozchilik mu'tazilalar bir toifa mu'tazilalar xilof qilishgan xolos deyapti. Buni misoli ayatul rajm toshbo'ron qilish oyati fa an Umar radhiyallohu anhu annahu qol kayna fima anzalallohu ayatul rajm Alloh nozil qilgan oyatlar orasida rajm oyati bor edi. Rajm oyati bor edi. Fa qara'naha va aynaha va aqalnaha biz bu oyatni o'qiganmiz, aynaganmiz, tushunganmiz. Haroja ma rasululloh sallallohu alayhi vasallam rajamna ba'dahu Rasululloh sallallohu alayhi vasallam toshboron qildilar. Biz ham Rasulullohdan keyin toshboron qildik deyapti. Demak, kana fima anzalallohu ayatul rajm degani hada yadul ala nuzuli ayatul rajm. Rajm oyati bo'lgan, nozil bo'lgan va annaha nusixat va nasx ham bo'lgan. Ya'ni lafzi nasx bo'lgan va baqiya hukmuha lekin hukmi boqiy bo'lgan. Li qawlihi va rajamna ba'dahu. Agar hukmi ham mansux bo'lganda Rasululloh vafotlaridan keyin bo'ldi, bunga amal qilmaslik kerak edi. Umaroddan yo Rasulullohning vaqtlaridan keyin ham biz toshvaron qildik deyishdan ha toshvaron qilishdi lafzini o'zigina mansux bo'lgan ekan hukmi qolgan ekan deb tushunamiz. Hukmi qolgan ekan deyiladi. Oyat nima deb kelardi? Ash-shayx va shayxatu idza zanaya farjumuhuma al-battata. Ana kalam min Alloh. Ya'ni shu ma'noda mana shu oyat bo'lgan deyishadi, keyin mansux bo'lgan deyishadi. Ash-shayx va shayxat degani chol kampir degani emas. O'sha nikohlangan degan ma'noda. Nikohlangan bo'lsa degani. فإن قيل ما الحكمة من نسخ الرسم وبقاء الحكم عند سوال بيرلسا لفظنا منسوخ بولوب حكم قالش لكي ده نما فايدة بول بعض متزللر خلاف چقان ديدكو خلاف چقان لارام شون ايتكن ده وب حكم قالر كان نما فايدة سوار يعني لفظنا نيجي عند لفظ كتر لي يبت نما لفظ نسخ قلن دم وزوزنا حكم منسوخ بولش كي ريدب اعتراض بلدرش كان حكمته شكي فالجواب ما نقله الزركشي في البرهان عن ابن الجوزي أنه قال زركشي برهان كتاب ده ابن الجوزي ده نخل قال برهان هايز كتابه؟ إمام جويني كتابه
İmam Cüveyni'nin kitabı El-Burhan fi Usul Fih ve Zerkeşi diye bitiyor. Burhan fi Ulumil Kur'an. Ulumil Kur'an'daki iki de en muhtemel kitap, iki de. Suyuti'nin El-İtkan fi Ulumil Kur'an kitabı. Ken El-Burhan fi Ulumil Kur'an Zerkeşi'nin kitabı. İşte iki de kitap, Kefara Seyrihan. Ulumil Kur'an babıdaki en muhtemel, en kette kitaplardan. Şu iki de kitap. İşte Burhan kitabından Zerkeşi'nin El-Burhan fi Ulumil Kur'an kitabından nakıl kıl yaptı. Şimdi Ulumil Kur'an da hem birkaç usulü mevzular var. Usul fihke tegişli mevzular var. Şunlardan nasıh mevzusu. Çünkü Kur'an'a tealluklu da Kur'an'da nasıh var, mensuh var. Bu usul diye mi örgeniledi? Ulumul Kur'an diye mi örgeniledi? Yani müşterek bugün usul fihk bilen Ulumul Kur'an'da müşterek bugün mevzulardan nasıh mevzusu. Ki mutlak, mukayyet, am, has, bana bunlar Kur'an'da var bugün nafslar da. Bana bunu hem çünkü mesela kavaidül Kur'an, yok ki kavaidü tefsir, Halid-i Sabt, Hafizahullah'ın mesela iki mücellet, kavaidü tefsir kitabı var, tafsir kaideleri degen. Fakat tafsirde işletilen kaideler, iki mücellet. Şunu hem cüda hem köp kaideler, usulge tarihli kaideler. Mutlak, mukayyet, am, has, nasih, mensuhge tarihli. Yani ki alakıda kitaplar hem yazılgen. Yani el-mesailul müştereke beyne usulü fikh ve ulumil Kur'an. Ulumil Kur'an ile usulü fikhteki müşterek bugün meseleler. Aynı ben şu mevzu mesela nasih mevzusu bittiyem. Bahs kılınadı. Arada usulilerini bahsi bilen nimelerini bahsinin arasında nime farkı var. Ve herkese bana şu farklarını bayan kılıp yazılgın kitapların var. Bitti indi azı aynı Burhan fi Ulumil Kur'an kitabından nakıl kıl yaptı. Ali ibn-i Cevzi ennehu kal, innemâ kâne kederik. Şimdi bu işin sebebi, yok hikmeti, yani lafızını mensuh bulup hükümünün kalışının hikmeti, liyazhara bihi miktaru ta'ati hâzil ümmet. Bu ümmet, kay derecede Allah'a itaat kılışlığını görünüş için, şu nersi sınarlı için kılınıyor. Ne dersi itaat kılış? Fil musara ile bedlin nüfus. Yani itaat kılışı şaşılış. Bedlin nüfus de yani. Yani itaat ki, yani bedlin nüfus bu yerde canını bir işte yani aynı cihat meselesi de çıkıp canını tapışırış da gelmez. Bedlin nüfus bir yerde itaat kılış meselesi de. Kay derecede itaat kılarken, itaat kılışı şaşılarken bir tariki zan yaptı. Gumanlı yol bu seyem, yani guman bilen bugün yani guman yolu bilen sabit bugün bu seyem itaat kılışka şaşlar mıken yok mıken. Min gayri istifsalin li talabi tariqin maktu'in bihi degeni anık sabit busun keyin amel kılaman demezden zan özü bilen ak itaat kılışka şaşlar mıken yok mıken degenler seni sınaş için gahıda Allah-u Teala lafzını abdaşıp hükmünü kaldıradı. فَيُسْرِعُونَ بِأَيْسَرِ شَيْءٍ Yani şu yerde imtihandan ötkenler, ötebilgenler şu az yine bir guman var bu seyem yani az yine bir dalalet bu seyem şaşılışadı amel kılışke, itaat kılışke كَمَا سَارَ الْخَلِيلُ اِلَى ذَبْحِ وَلَدِهِ بِمَنَمْ Mesela İbrahim Aleyhisselam yani tüşüde görgenler seni öz bilen kifayelenip tüş vahiy buluşu mümkün, vahiyden başka nerseye buluşu mümkün idi adli tüş buluşu mümkün idi, lakin şu nersege az gene bab guman var mı? Allah Teala taraftan buluşu mümkün bugün gumanı buldu mu? Şu nersege şaşıldı. Vel menamu adna turukil vahiy diyebdi. Vahiyini en az mertebeler mündakip etken de. Her kıl yolla bile vahiy kılınadı. Şunun en az derecesi düştü. Çünkü daim düştü görgen nersege yok ki vahiy bu miydi? Demek şekilli. Kullas ayetin mahçı bugün nerse karin hüküm bir ayet lafızı Kur'an'da var bu ise. Hükmü yem sabit bu ise. Ve indi katı. Kat'i hüküm deyildi, bunun için hemen itaat kılıyordu. Lekin Allah-u Teala bir ayetini, lafzını ölçür varıp, nasih kılıp, hükmünü kaldırırken bu ise kimlerdir gelip, bu anı sabit olan hükümmez deyiş mümkün de. Hop, racim özü mensuh olup gitti. Çünkü lafziyen mensuh oldu, özüyen mensuh olup gitti. Eğer hüküm mensuh olmadan da lafziyen kalış kere gidi. Yani şuna anık bu hüküm sabit olmadan için itaat kılmıyor bu meselede. Bu isim iman deyiş mümkün. Lekin böyle bir şey zan bilen hem, itaat ki kim şaşırladı, kim şaşırmıydı, şu nersel acıralış için hem yok Allah-u Teala şunası nasıl için hem bu akıda lafızını nasıl kılıp hükümünü kaldıradı demek için. Yani bu üçüncüki ayetilgen hikmet halas. Yani Allah bilat yani başka hikmetler varlığı, hükü yoğulluğu gibi bugün de bizden taslim. Taslim buluşumuz. Yani madem ki misal var iken, yani Umar R.A. ki ayet-i racim hakkıdaki misal, yani bu vakiyi misal. El-vuku'u delilul cevaz. Kaide bu. El-vuku delilul cevaz. Yani az bu caiz mi, caiz mi?
joiz emas deb turgan bilan ha bu voqei bo'lib turibdi-ku, voqei bo'lib turishi joiz emas bo'lganda voqei bo'lmasdi, sodir bo'lmasdi. Sodir bo'lib turishligi bu joiz ekanligining dalili. Joiz emas narsa sodir bo'lmasdi joiz emas bo'lganda. Qawluhu wa naskhul hukmi wa baqa'ur rasm hada naw'u thani. Hukm mansukh bo'lib lafzini qolishi, rasm deb lafzini qolishi. Hada naw'u thani min anwa'in naskh bi'tibari mansukh deyapti. Naskhni o'sha mansukhni e'tibori bilan yana bitta turi هو أن ينسخ الحكم الشرعي شرعي حكم منسوخ بولب ويبقى اللفظ الدال عليه غير معمول به وش حكم دلالة خروج لفظ قلادة عمل قلم مجان خالدة وهذا أكثر أنواع النسخ نسخنا أكثر ترشو شرعي التاقي نسخنا أكثر تر حكم بيكار قلنب منسوخ بغان لفظ قلن مثاله قوله تعالى إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200 وإن يكن منكم 100 يغلب 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون فقد دلت الآية على وجوب مصابرة 20 من المسلمين 200 من الكفار ومصابرة 100 الألفة دمك آيات نمك دلالة قلد على وجوب مصابرة 20 من المسلمين 200 من الكفار أول آيات إن يكن منكم 20 صابرون يغلب 200 آيات دمك يغرمت مسلمان 200 ta kofirni qarshisida turib berish vojib, sabr qilib turib berish vojibligiga dalolat qilyapti. Va musobaratul mi'atil alf. 100 ta musulmon 1000 ta kofirni qarshisida sabr qilib turib berish vojibligi aytilyapti. Fa nusiha hada al-hukm, keyin bu hukm mansukh bo'lib bi qawlihi ta'ala al-ana khaffafa Allahu ankum. Endi Alloh sizlardan yengillatdi deb yakum minkum وعلم ان فيكم ضعفا فان يكن منكم 100 صابره يغلب 200 deb turib bitta odam ikkita odamni qarshisida turib berish kerak. Demak musulmonlar 1000 ta bo'lib, mushriklar masalan kofirlarning soni 1.5 ming ta, 1800 ta, 2000 tagacha bo'lsa ham turib berish kerak. Demak ular 3000, 3 barobar ko'p, 3000, 4000 bo'lib ketsa, mabodo endi masalan ketib yorsa, masalan qaytib yorsa, bu endi malomat qilinmaydi, chunki unga vojib emas. Ya'ni g'alaba mag'lub bo'lib qolish ehtimoli kuchliroq, qaytib ketsa bu ma'lumot qilinmaydi. U turib berish vojibni tark qilgan bo'lmaydi. Vojib tark qilgan bo'ladi qachon? Teng bo'lsa yoki 2 barobar miqdorida bo'lsa dushman, shunda endi sabr qilib turib berish kerak bo'ladi. Demak, mana bu yerda ikkala oyat ham Qur'onda bor. Mansukh bo'lgan oyat ham, nasih bo'lgan oyat ham ikkalasi ham bor. Fa in qil mal hikmatu min baqa'i tilova ma'a nasxi al-hukm. Endi buning hikmati nima? Xo'p, hukm mansukh ekan, lafz ham mansukh qo'ya qolmaydimi? Nega mansukh bo'lgan oyat turibdi desa, fal javobu min shay'in. Ikki xil javob bor. Al avvalu baqa'u thawabi tilova. Tilovatni savobi qolishi uchun. To'g'ri, uni hukmiga amal qilinmasa ham, lekin tilovat qilish bilan savob bo'ladi har bitta harfiga. Fa innal qur'ana kama yutla li yu'rafa al hukmu minhu va yu'mala bihi fa huwa yutla li yusaba alayhi al qari. Qur'on ikki xil maqsadda o'qiladi deyapti go'yoki. Gohida tilovat qilinadi, undan hukm olish uchun, amal qilinish uchun, fa huwa yutla li yusaba alayhi alqari, xuddi shunday o'qigan odam savob olish uchun ham o'qiladi. Siz Qur'onni umuman o'qisam tushunmayman deydigan odam ham o'qiyveradi-ku. Chunki har bitta o'qiganiga, ya'ni savob olish maqsadida o'qiveradi. Kimdir endi yo'q, Robbim nima dedi deb tadabbur qilib tushunish maqsadida o'qiydi masalan. Demak, mana shu tilovat savobi qolishi uchun. As-sani tazkirul umma bi hikmatin nasx. Ikkinchisi ummatga eslatib turish. Mansukh bo'lgan narsani hikmatini, nasxni hikmatini ummatga eslatib turish. Wala siyama ma fihi at-takhfif wa raf' al-mashaqqa ayniqsa og'ir hukm mansukh bo'lib, yengil o'rniga yengil hukm kelgan bo'lsa, mana shu oyatda masalan, iyyakum minkum 20 sabirun yaghlibu 200 oyatini o'qib, boshida bir kishi 10 barobar 10 ta kofirni qarshisida turib berish kerak edi. Boshida. Tushundingmi? 10 barobar bo'lsa ham turib berish kerak edi musulmonlar. Sabr qilish vojib edi. Keyin yo 2 barobar bilan nima bo'ldi? Mansukh bo'ldi shu. Uni ham ko'rib, avval mashaqqat hukm bo'lgan ekan, keyin Alloh yengillatgan ekan deish bilan, ya'ni mumkin inshaalloh Allohga hamd aytib, masalan, ne'matini nima qilish mumkin? His qilish mumkin Allohning bergan ne'matini, bu ummatga bergan yengilligini va hokazo shuni his qilish uchun ham. Ammo umuman zikr qilinmasa, oldingi hukm zikr qilinmasa, faqat yangi hukm bo'lsa, o'zi odatdagidek o'tib ketaveradi, shunday qilinish kerak ekanda deb, ya'ni oldin bundan ham ko'ra qiyinroq bo'lgan ekan-ku degan narsa bo'lib tursa, bu Alloh ne'matini eslatib turadi. Nasxni hikmatni eslatib turadi. Va baqiya nav'un salis, lam yazkuruhu al-musannif. Endi uchinchi tur bor. Uni muallif zikr qilmadi. Va huwa naskhul hukmi ar-rasmi ma'an. Va hada ham lafz ham hukm mansukh bo'ladi. Buni misoli va misaluhu ma warada an Aisha radhiyallohu anha qalat
كان فيما أنزل من القرآن عشر رضعات معلومات يحرمنا ثم نسخنا بخمس معلومات فتوفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهن فيما يقرأ من القرآن قرآن ده نازل قلنجان آياتlar içinde 10 ta aniq emizish bilan mahram bo'ladi degan oyat bor edi. Keyin u 5 ta aniq oyati bilan nasx qilindi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam vafot etganlarida Qur'onda o'qiladigan oyatlar ichida bu bor edi deyapti. Va fi riwaya nazala fil Qur'oni 10 radoati ma'lumot, summa unzila aydan 5 ma'lumot deyapti. Mana shu qarang, Imom Muslim rivoyat qilgan hadis. آية التحريم بعشر رضعات منسوخ لفظها وحكمها وشانا مزيد تبت كان فيما أنزل من القرآن القرآن ده نازل بقى آية لا أرسل شو آية باردة عشر رضعات معلومات يحرمنا آية باردة ديبت ثم نسخنا كي منسوخ بولده نما بلا منسوخ بولده بخمسين معلومات ده منسوخ هم ناسخ هم بيتا حديثة ذكر كلي يبت وشانا مزيد أزلار ذكر كلي يبت فآية التحريم بعشر رضعات منسوخ لفظها وحكمها demek ham lafzi ham hukmi mansux. Bu Qur'onda yo'q hozir bu oyat. Wa hada ma'lum 'inda as-sahaba radhiyallahu anhum bi dalil annahum lam yuthbituha hina jama'u al-Qur'an. Sahobalar nazdida ham ma'lum edi bu oyatni ham lafzi ham hukmi mansux bo'lganligi chunki Qur'onni jamlagan paytda buni oyat tarzida Qur'onga kiritishmadi bu oyatni sahobalar. Amma ayatul khams radaat amma 5 ta aniq emish bilan masalan المحرم بقولش آياته فهي مما نسخ رسمه وبقي حكمه هنا لفظ منسوخ لكن حكمه قاعدين ديمس لفظ منسوخ ليك هذا بيش مرتين مزج بلا محرم بقولش حقدا برام برآياته يوقف حقدا لفظ منسوخ لكن حكمه باقي بدليل أن الصحابة حين جمعوا القرآن لم يثبتوا رسمها دليل لماذا؟ لأن القرآن يكرتش ماذا لفظنا بو آياتنا لفظنا القرآن يكرتش ما كان صحابة لار وحكمها باقي عندهم لكن حكمه باقي حكمه باقي Endi hadisdagi muammo tufi rasululloh va hunna fima yuqra'u min al-Qur'an deydi. Rasululloh vafot etganlarida o'sha xamsu ma'lumot 5 ta aniq emizish bilan mahram bo'lish oyati qiroat qilinardi Rasululloh vafot etganlarida. Xo'p qiroat qilinsa Rasululloh vafotdan keyin nasx bo'lmaydi deyapmiz. Undan oldin nasx qilinsa Rasulullohning hayotlarida undan oldin nasx qilingan bo'lsa qanday qilib Rasulullohning vafotlaridan keyin qiroat qilinyapti? Haqiqatda ishkal. Va qawlu Aisha o'sha ishkalga javob berib aytadiki, osha onamizning gaplari va hunna fima yuqra'u min al-Qur'an degani ay yutla hukmuha dun lafziha. Ya'ni hukmi tilovat qilinardi. Sahobalar hukmini aytib zikr qilib yurishardi, lekin lafzini emas degani. Bu bitta ta'vil. Qala al-Bayhaqi al-ma'na annahu yatluhu man lam yablughu naskhu tilawatihi. Mana shu ham yaxshi javob. Ya'ni خمس معلومات آيات كيچراق منسوخ بوغانليگيدان لفظ منسوخ حكم قالغان ديديغو اوشا لفظني نسخ قلنشي هم رسول اللهني وفاتلاريدان سال اولدن بوغان بوسا بوني لفظ منسوخ بوغانليگيني بعضي صحابالار بلمغانليگيدان رسول الله وفاتلاردان كين هم حتى قران ده بار بو آيات ديب تلاوات قيب يوريشكان نما سببتان دسا لم يبلغ نسخ تلاواتي بوني تلاوات منسوخ بوغانليگي يتيب كيمغان صحابالار بوني رسول الله وفات ايتغانلاردا هم tilovat qilib yurishardi sabab yetmaganligi uchun keyin hammaga bu narsa mutavotir bo'lib tarqagandan keyin Qur'on jamlaganda aslo buni Qur'onga kiritishmadi mana shu ikkinchi va haqiqat aytgan javob yaxshi javob ya'ni ammo hukmini tilovat qildi deyilmaydi-da hukmini zikr qilib yurishi mumkin besh masalan lekin tilovat qildi deyilmaydi-da shu yerda to'xtasak bo'lar ekan bu yog'i keyingi darsga qo'shib inshaalloh nashqni tugatib qo'yamiz biznillah سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك ونتوب اليك